Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bu kadastr maslahatchi rubrikasi. Bugun ham sizlarga kerak bo'ladigan savollardan biriga javob beramiz. Bu savol ko'p qavatli imoratlarda istiqomat qiladigan fuqarolardan kelib tushgan. Aniqrog'i o'sha ko'p qavatli imoratning birinchi qavatida istiqomat qiladigan fuqarolardan kelib tushgan. Diqqat qilasiz. Savol quyidagicha. Ko'p qavatli imoratning birinchi qavatida turaman. Birinchi qavatga tutash yer maydonini panjara bilan o'rab olishim mumkinmi? Haqiqatan menimcha bu savol ko'pchilikni qiziqtirsa kerak. Bugungi kunda ko'rishimiz mumkin, aynan ko'plab ana shunday ko'p qavatli turar joylarning birinchi qavatida fuqarolar panjara bilan o'rab oladi yer maydonini tutash bo'lgan o'sha birinchi qavatga yoki avtoturargoh qurishadi. Umuman shunga o'xshash har xil ishlarni amalga oshirishadi. Bu qonunanmi yoki bu ish noqonuniy hisoblanadimi? Shunga javob berishga harakat qilamiz. Demak, bunga amaldagi qonunchilik nima deydi? Diqqat qilasiz. Ko'p qavatli uy joylarga tutash bo'lgan yer uchastkalari O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 4-avgustdagi 346 son qaroriga asosan ko'p qavatli uy joylarga tutash bo'lgan yer uchastkalari ushbu ko'p qavatli uyda yashovchi mulkdorlarning umumiy mulki hisoblanadi. Ushbu hududda qo'shimcha imoratlar qurish, umumiy mol-mulk bo'lmagan obyektlar qurish uchun o'zgartirish kiritish taqiqlanadi. Menimcha tushunarli bo'ldi. Agarda yanada soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsak, birinchi qavatga tutash bo'lgan yer maydoni ham umuman ko'p qavatli imoratlarda birinchi qavatga tutash bo'lgan yer maydonlari bu barchasi umumiy mulk hisoblanadi. Ya'ni o'sha 9 qavat bo'ladigan bo'lsa, 9 qavatda 16 qavat bo'ladigan bo'lsa, 16-chi qavatda turadigan fuqaroning ham bu yerda haqqi bor va u umumiy mulk hisoblanadi. Endi shu joyda yana bir savol paydo bo'ladi. Xo'sh, agarda mana shunday holatlar bo'lsa va bundan qo'ni-qo'shnilar norozi bo'lsa, ya'ni birinchi qavatdagi fuqaroning xatti-harakatlaridan o'rab olganidan yoki shunga o'xshash holatlardan norozi bo'lsa, nima qilish kerak? O'zi umuman bu jarayonni kim nazorat qiladi? Kadastr organlari? Yo'q. Bu ish kadastr organlari va uning xodimlari tomonidan amalga oshirilmaydi. Bu ish, demak, ko'p xonadonli turar joylarda amalga oshirilayotgan rekonstruksiya va noqonuniy qurilish ishlariga nisbatan tegishli chora ko'rish va ularni oldini olish masalalari O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 18 apreldagi 5017 sonli farmoniga asosan uy joy kommunal xizmat ko'rsatish organlari zimmasiga yuklatilgan. Demak, ushbu masala yuzasidan uy joy kommunal xizmat ko'rsatish organlariga murojaat qilish kerak bo'ladi. O'ylaymanki, bugungi bergan ma'lumotimiz sizlarga foydali bo'ldi. Salomat bo'ling.